Xullas, qaranglar, hozir oldimizda Avtokon radari bor. Chap qo'limizda Avtokonga orqa tarafdan, Lochin ko'zga oldi tarafdan boryapmiz. Yo'l ikki tarafida ham radar bor. Лачин Qaranglar. 60. Atjonidan ogohlantirdi Lochinni провод master. Qaranglar. Hozir Avtokonni ushlash kerak bu. Kuzatamiz. Tezligimizni pasaytirdik. Tak. Автокон. Atjonidan ko'rdilar, Avtokonni ushladi. Haqiqatdan ham Avtokon orqa tarafidan, Lochin o'ng qo'limizda, Avtokon yo'lni u tarafida. Mana bu yoqda Lochin ko'z bor. Mana Avtokon. Mana Lochin. Lochinni bazadan ogohlantirdi. Avtokonga deteksiya bo'ldi. Avtokon orqa tarafidan. Natija qoyilmaqom.